Nevrozdan kim tuzalmaydi degan savolga javob beramiz. Assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim. Nevrozdan kim tuzalmaydi degan savolga javob beramiz. Avvalo siz Zebin Sahmedovani ma'ruzalardagi shikoyatlarga qarab, men xuddi shundayman. Demek men tuzalar ekanman degan xulosaga kelgan bo'lishingiz aniq. Va sizga mana shu yo'l albatta to'g'ri, ammo ba'zan men Zebin Sopani konsultatsiyasini oldim. Hech qanaqa natija bo'lmadi. Degan holat bo'ladimi yo'qmi? Bu savolga javob berish uchun avvalo diagnostika rejimimizni sizlarga bir aytib bersam. Aytaylik, norma. Normadagi inson tashqi dunyo bilan ham, o'zi bilan ham konstruktiv aloqa qila oladi. Ya'ni o'ziga nisbatan ham munosabati konstruktiv, jamiyatga, tashqi olamga nisbatan munosabati konstruktiv, ya'niki o'zini rohatbaxsh holatini paydo qila oladi. Ammo bu holat bu insonda ham o'zini resurslardan tashqariga qattiqroq bo'lgan travmalar, psixologik travmalar yoki og'ir holatlar bo'lishi mumkinki, ya'ni buning mana shu bir butunligi izdan chiqib bu nevroz holatiga uchrashi mumkin. Mana normadagi odam, u normada, lekin u nevroz holatiga uchradi. Endi shunday insonlar borki, ular tug'ilganidanoq shunaqa muhitda tarbiya oladilar, shunaqa holatga tushiradilarki, ularning hayotdagi yashash uslubi normal emas, patologik. Ya'ni bu insonlar bo'sag'adosh, pograничный patologiya. Ras shaxs buzilishlari, xarakterologik buzilishlar holatida bo'lishi mumkin. Ya'ni bu inson norma emas. Bu insonni xarakteri, tashqi dunyoga munosabati, o'ziga munosabati norma emas. Mana bunaqa uchqurliklardan iborat va endi u inson hayotda yaxshi yashay olmayapti. Bunday insonlarni endi davolash nevroz holati bilan davolash emas. Nevrotik buzilish bilan davolash emas. Xarakter. Ya'ni bu insonni xarakter buzilishlari. Ya'ni qanaqa xarakter buzilishlarini bilamiz? Ipoxondrik buzilishlar bor. Ya'ni meni dedi, jigarimda dedi, bir kasallik borga o'xshayapti dedi. Anu kasal bo'luvdi dedi, menda ham shunaqa bo'lishi mumkin dedi. Endi normadagi nevroz holatiga tushgan odam ham shunaqa fikr keladi, shundan ozgina qiynalishi mumkin, nevroz holatiga tushishi mumkin, lekin psixolog sen unaqa emassan deb tushuntirib bersa, u qabul qiladi. Endi mana bu holatdagi nevrotik buzilishlari bor, bo'sag'adosh shaxs buzilishiga olib kelgan, xarakterologik buzilishlarga olib kelgan insonlar endi senda unaqa bo'lishi mumkin emas desa, yo'q dedi. San dedi, isbotlagin dedi. Men o'zimga isbotlay dedi. Nimaga men seni gapingga ishonishim kerak dedi. Ya'ni o'ziga nisbatan fikrlashi, jamiyatga nisbatan fikrlashi ham o'sha insonni ziyoniga, o'sha insonni hayotda qiynalishi, qiyinchilik yo'llar bilan, qiyin xarakterlar bilan, qiyinchilik xarakter bilan yashashiga olib keladi. Mana bu inson xarakter o'zgarishi orqaligina o'zgaradi. Depressiv xarakterini, negativ fikrlar kelishini to'g'rilashni, obsessiv kompulsiv fikrlashlarini to'g'rilashni yoki isteroid isterikasi bor, shaxs buzilishi shu darajada. O'shani tan olib, o'ziga maqsad qilib o'zgarishi, xarakter o'zgarishi oqibatida tuzaladi. Bitta konsultatsiya yetmaydi unga. 30 yildan beri depressiv fikrlagan odam bitta konsultatsiyadan keyin hammanga aytdi, mandaqa dedi, hech bora o'zgarish bo'lmadi. O'zgarish bo'lmaydi. 80 ga kirsangiz ham bo'lmaydi.
Qachonki siz o'zgarishni o'zingizdan paydo qilib, o'sha psixolog, psixoterapevt aytgan mana shu masalan aytaylik psixik buzilishlar, mana psixik buzilishlar. Mana shu psixik buzilishlarda dunyo olimlari o'sha xarakterni diagnozini o'zgarish uchun nechta konsultatsiya kerakligini aytayapti. Mana qaranglar. 20-sessiya deyapti. Bu degani 20 marta psixologga ketdi-yumush. Shundan keyin o'zgarish bo'larimush. Xo'p, qani ko'raylikchi. Qaysi diagnozda ekan bu? 13-15 sessiyasini mana yozibdi. Fragmentlarni ham, uyga vazifalarini ham hammasini beribdi. Mana xo'p, mana 5-chi sessiyasiga keldik. Hammasini tushuntirib beryapmiz o'sha insonga. Xo'p, qaysi kasallikda ekan? Demak, bu oshqozon nevrozi holatidagi расстройство пищевого поведения, ya'ni nima ovqatlanish xulq-atvori buzilishi holatlaridagi sessiyalarni ketma-ketligini aytib beryaptiki, nechtasida inson yaxshi bo'ladi, nechtasida qaysi darajaga yetadi. Mana 20-chisi deyapti. Mana qaysi inson qaysi narsalarga erishsa, buni qanday bilasiz deyapti. Men aytdim, kitoblarda o'zini yozyapti. Mana shuncha kitoblardan dedi, o'qib dedi, ma'lumot berdik dedi. Mana psixik расстройство. Mana mana shu 1 kilodan ortiq kitob. Agar shu inson xarakterini, depressiv xarakter, ipoxondrik xarakter o'zgarishi, qanday o'zgarishini psixoterapevtdan uyga vazifalar olib, shuni hayotiga kirgizib, o'zgarsagina depressiv nevroz nevrotik depressiyadan emas, xarakteridagi depressiv xarakterdan voz kechsagina o'zgarish bo'ladi. Endi uchinchisi. Bu mana mandaqa odamlar. Endi bu insonlarning fikrlash tizimi, shaxs buzilishlari, affektiv buzilishlari, ya'ni ular patologik. Siz unga aytasizki, mana shu sani fikring, sani xayolingga ko'ringan narsa rostmi, yolg'onmi? Nima deb o'ylaysan? Siz rost dedi. Men ko'rmayapmanki yolg'on desa, u sani ko'zing aytdir, men emas dedi. Mana u psixiatriya. Mana psixiatriya. Mana mamda belgiladik. Endi mana bu insonlar, mana xarakterini o'zgartirish kerak bo'lgan insonlar. Psixologga keladi, birinchi qiladigan ishi menga yordam bermadi dedi. Endi normadagi u inson bir nevroz holatiga tushib qolgan, sabab bo'lgan nevrozga tushishiga ya avariya bo'lgandir yoki bir og'ir holat bo'lib tushdi, yordam berganiga chiqib ketadi. Endi mana bular xarakteri shakllandi. Depressiv xarakter shakllandi, buzilishli xarakterlar shakllandi. Psixolog aytadi, qilmaydi. Qilmagandan keyin uni mana bu o'tkir shoxlari, o'tkir pichoqlari shunaqa gap aytadi. U aybdor, u qilib bermadi senga. Seni xarakteringga aybdor demaydi. Xarakteringgacha o'zgarib ketibdi demaydi. U aybdor. Shuning uchun hurmatli Zemis Ahmedova kanali a'zolari, kim nevrozdan tuzalishini tushundinglar? Agar u sizni mehnat qilsangiz tuzalasiz. Agar sehrli tayoqcha ekan sessiyalar, siz adashasiz. Albatta psixolog juda ham katta mehnat qiladi. Ammo o'sha mehnatni ro'yobga chiqaradigan siz va sizsiz. Agar tuzalmasangiz nima bo'ladi? Umringiz qanchalik zavol bo'lgan bo'lsa, zavol bo'lishda davom etaveradi. Bu menga aytish oson emas. Sizni qabul qilishingiz oson emas. Shuning uchun tana dashnom, gap, so'zdan yiroq bo'laylikda qadam qo'yaylik. Nimaga? Mehnat qilishga, xarakteringizni o'zgartirishga, nevrozdan chiqishga va hayotingizdagi og'ir, bundan ham og'ir holat paydo bo'lmasligi uchun hoziroq nuqta qo'yishga harakat qilaylik. Menimcha qo'lingizdan keladi, iprolasiz deb o'ylayman. Albatta tuzalasiz. Siz ishoning, meni ishontira oling, men esa ishonaman sizga. Qachonki siz ishontira olsangiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling.